Xo'p, hurmatli o'quvchilar, assalomu alaykum. Tanqidiy fikrlashni o'rganishda davom qilamiz. Quyida bir nechta savollarni ko'ramiz sizlar bilan hozir to'g'ri va noto'g'ri fikrni aniqlash bo'yicha. Diqqatli bo'lishga harakat qiling. Video agar siz uchun tushunarsiz bo'lsa, qayta ko'rishga erinmang, qayta ko'rib, demak, agar tez aytib ketadigan joylarim bo'lsa, tez o'rganib ketgan, siz uchun tezlik qilgan joylar bo'ladigan bo'lsa, sekinlashtirilgan videoda ko'ring. Agar siz uchun zerikarli bo'ladigan bo'lsa, tezlashtirilgan videoda ko'ring, lekin diqqatli bo'lib tushunishga harakat qiling nima bo'lganda ham. Birinchi savol. Shifokorlarning fikriga ko'ra, keksaganda ham sog'lom tishlarga ega bo'lish uchun kuniga 2 mahal tish yuvish pastasidan foydalanish va kamida har 6 oyda tish shifokoriga ko'rinish kerak. Endi bizda bu yerda ko'prikchalar usuliga qaytadigan bo'lsak, osh pishirish uchun demak bizda guruch bilan sabzi kerak edi. Yana nimadirlar. Bu yerda ham demak sog'lom tishlarga ega bo'lish uchun bu yerda sog'lom tishlar demak bitta sharti kuniga 2 mahal tishni yuvish. Keyingi sharti 6 oyda bir shifokor ko'rigiga ko'rinish. Keyingi nimadir shartlari bor, bularni bilmaymiz. Endi Karima buvi keksa, uning tishlari sog'lom, demak kuniga 2 marta tish yuvish pastasidan foydalangan. Ya'ni unda natija bor, bu degani shartlarni bajargan. Biz osh pishdi, demak guruch va sabzi bo'lgan masalan. Bu to'g'ri. Endi ahror. Har 6 oydan shifokorga boraman, demak men keksaganimda tishlarim sog'lom bo'ladi. Ya'ni bu yerda bitta shart bajarilyapti. Natija bo'ladi deyapti. Bu noto'g'ri. Ya'ni ikkita shart bajarilganda ham hali natija bo'ladi desa, bu noto'g'ri bo'ladi. Chunki bizda guruch bor, sabzi bor, osh pishira olamiz degan fikr noto'g'ri fikr. Demak, bu yerda faqat Ramziddinning fikri to'g'ri. O'qituvchi IELTSdan yuqori bolalar uchun kuniga kamida 8 soat ingliz tili bilan shug'ullanish kerak. Demak, bu bitta sharti. Osh uchun guruch kerak degan shart kabi shart. Nozim. Jamila dushanba kuni 10 soat ingliz tili dars tayyorladi. Demak, IELTSdan yuqori ball oladi. Bu noto'g'ri fikr. Ya'ni bitta ko'prikchani bosib o'tyapmiz, natija bo'ladi deyapti. Bu noto'g'ri bo'ladi. Mirzabek, Salim haftasiga 5 kun 12 soatdan dars tayyorladi. Demak, Salim IELTSdan yuqori ball olishi aniq. Buning fikri ham noto'g'ri. Ya'ni shart bajarildi degani aniq natija bor degani emas. Guruch bor ekanligi bizda demak osh pishishini anglatmaydi. 3. Yangi O'zbekiston universitetiga o'qishga kirish uchun matematikani yaxshi bilish, ingliz tili IELTS sertifikatiga ega bo'lish kerak. Mana, bittasi matematikani yaxshi bilish. Ko'prikchalarni. Bittasi ingliz tili. Bitta. Mana bu yerda oxirida natija. To'g'rimi? Endi ikkita shartni bajargan kimdir bo'lsa, u aniq natijaga erisha oladimi? Aniq Yangi O'zbekiston universitetiga kiradimi? Yo'q, kirmasligi ham mumkin. Bu yerda masalan bittasi ko'prikchaning bittasi xohish, yana bittasi masalan o'qish uchun nimadir boshqa sabablar. Endi qarang, savollarga javob beramiz. Erkinni fikr berilgan. Ingliz tilidan IELTS sertifikatiga ega bolalarning hammasi Yangi O'zbekiston universitetiga kira oladi. IELTS bor, hamma Yangi O'zbekiston universitetiga kira oladi deyapti. Bu noto'g'ri. Bitta shart matematikani bilish kerak, yana bitta shart o'zi xohlash kerak, yana boshqa shartlari ham bor. Sevinch Yangi O'zbekiston universitetida o'qiydi, demak matematikani yaxshi biladi. Bu to'g'ri fikr. Chunki bizda natija bor, ya'ni osh pishdi, demak uyda sabzi bor degan fikrga o'xshash bo'lyapti bu yerda ham. 4-savol. Qiziqarli hayotiy tajribasiz yaxshi she'r yoza olmaysiz. Demak, yaxshi she'r. Bitta shart bu yerda, demak, qiziqarli hayotiy tajriba. Bitta shart shu. Endi boshqa shartlari ham bor.
Endi Rustam aytadi. Mening akam ba'zi sarguzashtlarda bo'lgan va qiziqarli odamlar bilan uchrashgan. Shuning uchun u yaxshi she'r yoza olishi aniq. Bu noto'g'ri fikr. Ya'ni bizda demak ma'lum bir shart bajarilyapti, bitta shart bajarilyapti. Bu degan natija bor deyapti. Bu noto'g'ri. Ya'ni bizda guruch bor, sabzi bizda guruch bor, osh pishadi desak, bu noto'g'ri bo'ladi. Hammasi bir-biriga o'xshash savollar, faqat yozuvlar o'zgaryapti, e'tibor qiling. Boshqa hammasi bir xil struktura. Shu bir strukturani o'rganib olsak, hamma savollarni shu strukturaga qo'yib yechib boramiz. Elyor, mening katta xolam o'zi yozgan go'zal she'rlar uchun sovrinlarni qo'lga kiritdi. Shuning uchun qiziqarli hayot tajriba boy bo'lsa kerak. Buni fikri to'g'ri. Chunki bu yerda natija bor, demak shartlar bajarilgan, hayotiy tajribalar ham boy, boshqa shartlar ham demak bajarilgan bu yerda. Bu javob. Nasaf futbol klubi matematika o'qituvchimizning sevimli futbol jamoasi va bu jamoa yutqazgan paytda o'qituvchimiz kayfiyati doimo yomon bo'ladi. O'qituvchimiz kayfiyati yomon bo'lganda, u bizga doimo qo'shimcha vazifasini beradi. Demak, Nasaf yutqazsa, qo'shimcha vazifa beriladi. To'g'rimi? Nasaf yutqazsa, uyga vazifa qo'shimcha beriladi. Endi Nasaf yutsa-chi, bu holatda berilishi ham, berilmasligi ham mumkin. Bu haqida bizda hozir ma'lumot yo'q. Endi quyidagilarga javob berishga harakat qilamiz. O'tgan hafta qo'shimcha uy vazifamiz bor edi. Demak, Nasaf jamoasi yutqazgan bo'lsa kerak. Ya'ni qo'shimcha uy vazifamiz bor, demak Nasaf yutqazgan deyapti. Bu noto'g'ri. Ya'ni Nasaf yutgan bo'lsa ham qo'shimcha uy vazifa olgan bo'lishlari mumkin. Yuqorida agar faqat Nasaf yutqazsa uyga vazifa qo'shimcha beradi desa, bu holatda bu to'g'ri bo'lardi. Lekin faqat degan ibora ishlatilmagan. Ali, bu hafta Nasaf jamoasi yutqazsa, biz yana qo'shimcha vazifalar berishini aminmiz. Bu to'g'ri fikr. Chunki Nasaf yutqazsa, qo'shimcha vazifa beradi deyapti. Bu yuqorida aytilgan fikr. Demak, faqat Alining gapi to'g'ri. 6-savol. Prezident maktabga kirish imtihonidan o'tish uchun matematika, ingliz tili fanlaridan yaxshi bilish kerak. Endi Ibrohimni, Alibekni fikri berilgan. Mana. Bu ham demak ko'prikchalar usuli bo'yicha yechamiz. Matematika bitta ko'prikchamiz, ingliz tili, boshqa ko'prikchalar ham bor bu yerda. Shartlar bajarilgan bilan, masalan, matematikani biladi, ingliz tilini biladi, prezident maktabiga kirmasligi mumkin. Ya'ni bizda osh uchun guruch bor, sabzi bor, bu degan osh pishadi degan anglatmaydi. Ibrohim matematikani yaxshi biladi, shuning uchun imtihondan o'ta oladi. Matematikani biladi, demak imtihondan o'ta oladi deyapti. Bu noto'g'ri fikr. Bitta ko'prikcha matematika. Ibrohim ingliz tilini yaxshi o'rgana olmadi, shuning uchun u imtihondan o'ta olmaydi. Bu to'g'ri fikr. Chunki bitta shart bajarilmadi, bu degani natija yo'q. Ya'ni bitta ko'prikcha bosib o'tilmadi, oxiriga yetib bora olmaydi. Farruxning gapi to'g'ri. Sarguzasht sevar kishilar tavakkal qilishdan qo'rqmaydi. Ushbu ma'lumotda quyidagi qaysi birining to'g'ri ekanligini aniqlang. Endi sarguzasht sevar kishilar tavakkal qilishdan qo'rqmaydi. Tavakkal qiladi deymiz. Endi sarguzasht sevar bo'lmagan kishilarchi? Bular tavakkal qilishdan qo'rqmasligi ham, qo'rqishi ham mumkin. Bular haqida biz hozir ayta olmaymiz. Endi Bahodir aytadi. Mening tog'am tavakkal qilishdan qo'rqmas edi, demak u sarguzasht sevar inson. Bu noto'g'ri. Yuqorida faqat degan jumla ishlatilmagan. Boya ko'rgan 5-savolimizga o'xshagan bu savol. Sarguzasht demak tavakkal qilishdan qo'rqmaydi, bu sarguzasht sevar bo'lishi ham, bo'lmasligi ham mumkin. Endi Nodir aytadi.
Mening amakim sarguzasht sevar, shuning uchun doim tavakkal qilib yursa kerak. Sarguzasht sevar, demak tavakkal qiladi. To'g'ri, bu Nodiraning fikri to'g'ri. Yuqoridagi fikr bo'yicha to'g'ri kelyapti. Mars sarvari daraxti tez-tez sug'orilmasa qurib qoladi. Endi Anvar aytadi. Botir Mars sarvari daraxtini tez-tez sug'orib turadi, shuning uchun qurib qolmaydi. Demak, qarang. Bu yerda sug'orilmasa, bizga sug'orilmasa qurib qolishi haqida ma'lumot aytilgan. Endi sug'orilsa-chi, u holatda aniq qurmaydi deb ayta olamizmi 100%? Yo'q. Qurish ham, qurmasligi ham mumkin. Botir Anvar aytadi, Botir Mars sarvari daraxtini tez-tez sug'orib turadi, shuning uchun qurib qolmaydi. Noto'g'ri fikr. Ya'ni sug'orilgan bilan u qurib qolishi mumkin. Jalol Mars sarvari daraxtini tez-tez sug'ormayapti, shuning uchun u daraxt qurib qoladi. Bu to'g'ri. Chunki yuqoridagi fikrda shu fikrni aytgan. Ya'ni sug'orilmasa qurib qoladi degan gapni aytgan. Demak, Jalolning fikri to'g'ri. Prezident maktabga kirish uchun yaxshi ustozdan ta'lim olish kerak. Xo'p, yaxshi ustoz bu bitta ko'prikcha. Ustoz deb qo'yaman. Bitta ko'prikcha. Bu yerda pre-maktab. Endi masalan aytsak, Elbek yaxshi ustozda o'qiydi, demak prezident maktabiga kiradi desak. Bu to'g'ri fikr bo'ladimi? Yo'q. Chunki bu yaxshi ustoz bitta ko'prikcha. Boshqa ko'prikchalar ham bor. Aziz yaxshi ustozdan ta'lim olyapti, menimcha prezident maktabiga kirsa kerak. Hozirgi aytgan gapimiz noto'g'ri. Nodir Umar prezident maktabiga kirdi, demak yaxshi ustozdan ta'lim olgan. Bu yerda natija bor, demak shartlar bajarilgan. Bu to'g'ri. Demak, faqat Nodirning fikri to'g'ri. 10-savolga keldik. Paxta vaqtida sug'orib turilmasa, yaxshi hosil bermaydi. Sug'orilmasa. Bu ko'prikcha qilsak ham bo'ladi buni. Bittasi sug'orish. Ya'ni vaqtida sug'orish. Bu yerda yaxshi hosil. O'tkir aytgan. O'tgan yili g'ani fermerning paxtasi yaxshi hosil bermadi. Demak, u paxtani vaqtida sug'ormagan. Bu noto'g'ri fikr. Chunki uyda bugun osh pishmadi, demak uyda sabzi yo'q desak, to'g'ri fikr bo'ladimi? Yo'q, albatta. Ya'ni sug'organ bo'lishi mumkin. Sug'organ bo'lib turib ham yaxshi hosil olmagan bo'lishi mumkin. Sardorning fikri. G'ani fermer bu yil paxtani vaqtida sug'ordi, demak bu yil uning paxtasi yaxshi hosil beradi. U sug'ordi, demak yaxshi hosil beradi deyapti. Buni fikri ham noto'g'ri. Chunki u sug'orish bitta ko'prikcha, bitta shart. Bitta shartni bajarib natijaga erishamiz desa, bu noto'g'ri bo'ladi. Shartlarni hammasini bajarib ham natijaga erishamiz desa, bu demak hammasini bermaydi. Endi u holatda ham aytish mumkin emas. Natija bor bo'lsagina shartlar hammasi bajarilgan deb ayta olamiz. Emu tuxumi to'q yashil, oq dog'lar bilan bezatilgan va uzunligi 13 sm gacha bo'lishi mumkin. Ya'ni eng kattasi 13 sm. Faqat tuyaqush tuxumi bu qushdan kattaroq hisoblanadi. Xo'p, faqat tuyaqushning tuxumi katta ekan. Demak, bitta shart to'q yashil, bitta shart oq dog'lar, bitta sharti 13 sm gacha, yana qaysidir shartlar bo'lmadi, bilmaymiz. Ya'ni ko'prikchalar. Oxirida emu tuxumi ekanligini ayta olamiz. Endi aslidan bu tuxum to'q yashil va juda katta, shuning uchun emu tuxumi ekanligi aniq. Ya'ni to'q yashil, katta, demak u emu tuxumi deyapti. Bu noto'g'ri. Chunki ikkita shart bajarilgan, bu natija bor ekanligini anglatmaydi. Azizbek, lekin bu tuxumning uzunligi taxminan 10 sm, shuning uchun emu bo'lishi mumkin emas. Buni fikri ham noto'g'ri. Chunki yuqorida 13 sm bo'ladi aniq demagan.
Faqat 13 santimetrgacha bo'ladi degani. Bu degani 0 santimetrdan 13 santimetrgacha bo'ladi. Endi biz 10 santimetrlik tuxumni ko'rib qolib, bu emo emas deb aytsak, bu noto'g'ri bo'ladi. Ikkalasining fikri ham noto'g'ri bu yerda. 12-savol. Bugun tushlik paytida yig'ilishda qatnashgan talabalargagina kelasi hafta muzeyga ekskursiyaga chiqishga ruxsat beriladi. Ya'ni ko'prikchalardan bittasi bugun tushlikda yig'ilishda qatnashish. Tushunarlimi? Bittasi faqat. Ya'ni kimdir tushlikda yig'ilishda qatnashdi, bu aniq demak ekskursiyaga boradi desak, bu noto'g'ri fikr bo'ladi. Javlon bugun yig'ilishga boryapti, demak shuning uchun albatta ekskursiyaga chiqadi. Bu mana fikr noto'g'ri. Ya'ni bu bitta shart, bitta ko'prikchani bajargan. Temur, Nurbek bugun tushlik paytida kriket amaliyotiga boradi, shuning uchun u ekskursiyaga chiqa olmaydi. Ya'ni u tushlik paytida bormaydi, ya'ni bitta shart, mana shu shart bajarilmayapti, u degan ekskursiyaga bormaydi. Bu to'g'ri. Ya'ni bitta shart bajarilmadi, bu natija yo'q ekanligini anglatadi. Ko'prikchalarning bittasi bosib o'tilmadi. Faqat Temurniki to'g'ri. 13-savol. Zokir va Shokir aka-ukalar, ularning ota-onalari ularga uy vazifalarini bajarmagan bo'lsangiz, bugun futbolga borishga ruxsat berilmaydi dedi. Ya'ni ko'prikchalardan bittasi uy vazifasini bajarish. Tushunarlimi? Yana bittasi masalan yaxshi havo bo'lishi kerak. Havo yaxshi. Yana bittasi yana boshqa. Bittasi faqat uy vazifa. Endi masalan kimdir uy vazifasini bajardi, demak u aniq futbolga borishga ruxsat beradi desak, bu noto'g'ri bo'ladi. Zokir futbolga keldi, ammo Shokir kelmadi, demak Shokir uy vazifalarini tayyorlay olmagan. Bu noto'g'ri fikr. Ya'ni uy vazifasini bajarib turib ham futbolga kelmagan bo'lishi mumkin. Doniyor, Zokir futbolga ketayotgan bo'lsa, demak uy vazifasini bajarayotgan bo'lsa kerak. Ya'ni futbolga kelyapti, demak uy vazifasini bajargan. Bu to'g'ri fikr. Ya'ni bu yerda natija bor, demak shartlarning hammasi bajarilgan. 14-savol. Bolalar prezident maktabiga kira olish uchun tanqidiy fikrlash ingliz tilidan qo'shimcha kurslarga borishlari kerak. Demak, ko'prikchalarni bittasi tanqidiy fikrlash, bittasi ingliz tili, yana boshqa ko'prikchalar ham bor bu yerda. Endi men ingliz tili va tanqidiy fikrlashdan qo'shimcha kurslarga boraman, demak prezident maktabiga kiraman degan fikr noto'g'ri fikr. Ya'ni ko'prikchalarning ikkitasi bosib o'tilgan, natija bor deyapti. Bu noto'g'ri. Ya'ni guruch bor, sabzi bor, demak aniq osh pishadi deyapti. Madinaning fikri. Johir prezident maktabiga kira olmadi. Menimcha Johir ingliz tili va ingliz tilidan qo'shimcha kurslarga bormagan. Bu fikr ham noto'g'ri. Ya'ni natija bajarilmadi, bu degani shartlarni birini aytyapti, bajarilmagan deyapti. Balki u ingliz tilidan borgan, tanqidiy fikrlashdan borgan bo'lishi mumkin, boshqa shart bajarilmagan yoki ingliz tilidan borgan, tanqididan bormagan bo'lishi mumkin. Demak, ikkalasining fikri ham bu yerda noto'g'ri. O'quvchida telefon bo'lsagina u onlayn darslarda ishtirok eta oladi. Demak, telefon bu bitta ko'prikcha. Telefon bitta ko'prikcha. Yana bitta ko'prikcha masalan o'zini xohishi. Yana bitta ko'prikcha masalan vaqt. To'g'rimi? Yana boshqa. Endi Olimjon, mening telefonim yo'q, lekin Boburning telefoni bor. Menimcha onlayn darslarda ishtirok etayotgan bo'lsa kerak. Bu noto'g'ri. Ya'ni telefon bor, bu degani onlayn darslarda qatnashyapti deganini anglatmaydi. Bu bitta shart. Diyora, bugun maktabga Boburning onlayn darsida ishtirok etganini ko'rib qoldim. Menimcha Bobur telefoni bor bo'lsa kerak. Ya'ni onlayn darslarda ishtirok etayotganini ko'rdim, natija bor. Bu degani shartlarning hammasi bajarilgan. Bu to'g'ri, Diyoraning fikri. Prezident maktab bitiruvchilarigina Yangi O'zbekiston universitetiga grant asosida o'qishga kira oladilar. Shu yerga e'tibor qiling. Prezident maktabi bitiruvchilarigina, faqat shulargina. Tushunarlimi? Endi Abrorbekning fikri. Sarvinoz prezident maktabida o'qiydi. Menimcha u Yangi O'zbekiston universitetiga grant asosida o'qishga kirsa kerak. Bu noto'g'ri fikr. Chunki demak prezident maktab bitiruvchilari kira oladi Yangi O'zbekiston universitetiga grantga.
lekin buni xohlamasligi ham mumkin. Tushunarlimi? Shodmonjon. Sanjar Yangi O'zbekiston universitetida o'qiydi. Yangi O'zbekiston universitetida o'qiydi. Menimcha u Prezident maktabini bitirgan bo'lsa kerak. Demak, shu yerda agar grant desa, mana Shodmonjonning fikri. Sanjar Yangi O'zbekiston universitetida grantda o'qiydi. Menimcha u Prezident maktabini bitirgan bo'lsa kerak desa, bu yerda Shodmonjonning gapi to'g'ri bo'lardi. Lekin bu yerda grant degan so'z ishlatilmagan. Yuqorida grant asosida o'qishga kira oladilar deyapti. Ya'ni kontrakt asosida bo'lsa ham Sanjar o'qishi mumkin, bu Prezident maktabidan kirmagan bo'lishi mumkin. Shodmonjonning fikri ham demak noto'g'ri bo'lib qolyapti bu yerda. 16-savol. Ko'p kitob o'qigan o'quvchilargina Prezident maktabi imtihonlarida yuqori natija qayd eta oladilar. Endi Ramzon aytdi. Mening do'stim Prezident maktabi imtihonidan yuqori natija qayd etdi. Menimcha ko'p kitob o'qigan bo'lsa kerak. Bu to'g'ri fikr. Ya'ni ko'p kitob o'qish bu yerda bitta ko'prikcha. Bu natijaga olib borish bitta ko'prikcha. Demak, natijaga erishdi, demak u ko'prikchalarning hammasidan bosib o'tgan. Elbek. Mening akam ko'p kitob o'qiydi, menimcha u Prezident maktabi imtihonida yuqori ball olsa kerak. Bu noto'g'ri. Ya'ni bu bitta shartni bajaryapti. Bitta ko'prikchani bosib o'tyapti. Bu natijaga erishadi deyapti. Bu noto'g'ri fikr. Demak, bu yerda Ramzonniki to'g'ri faqat. Afrosiyob poyezdi Toshkentdan yo'lga chiqib, Samarqand vokzalida to'xtasagina Qarshi vokzalida ham to'xtashi mumkin. Xo'p, Afrosiyob poyezdi Toshkentdan yo'lga chiqib, Samarqand vokzalida to'xtasagina, ya'ni Samarqand vokzalida to'xtashi bu bitta ko'prikcha. Qarshi vokzalida to'xtashi bu natija. Qarshida ham to'xtaydi deyapti. Samarqandda to'xtadi degani bu aniq Qarshida to'xtashini anglatmayapti, e'tibor qiling. Endi Malikani fikri berilgan. Men Afrosiyob poyezdida Samarqandga keldim. Endi poyezd albatta Qarshi vokzaliga ham boradi. Bu noto'g'ri fikr. Ya'ni bitta shart bajarilyapti bu yerda, bitta ko'prikcha faqat. Shohruxning fikri. Mening akam Afrosiyob poyezdida Toshkentdan Qarshiga yetib keldilar. Menimcha ular kelgan poyezd Samarqandda to'xtagan bo'lsa kerak. Ya'ni Qarshiga keldi, demak Samarqandda ham to'xtagan. Uning fikri to'g'ri. Ya'ni natija bor, demak shartlar bajarilgan. Shohruxning fikri to'g'ri. Yosh iqtidor egalari uchun kitoblarga buyurtma bersangina kitob sotib olish mumkin. Mana. Buyurtma berish. Bu yerda sotib olish. Ya'ni buyurtma berdi degani bu aniq sotib oldi degani ham emas hali. Akrom, men yosh iqtidor egalari uchun kitobga hech qanday buyurtmalarsiz bozordan sotib oldim. Bu noto'g'ri. Siz aytishingiz mumkin. Mumkin-ku bozordan sotib olgan bo'lishi mumkin, kutubxonadan sotib olgan bo'lishi mumkin. Yo'q. Yuqoridagi fikrda nima degan? Shu bo'yicha fikrga javob beramiz. Yuqoridagi fikrda aytayapti, buyurtma bersangina kitob sotib olish mumkin deyapti. Yulduzxonning fikri. Mening ukam yoki iqtidor egalari uchun kitoblarni sotib olayotganini ko'rdim, demak kitoblarga buyurtma bergan bo'lsa kerak. Uning fikri to'g'ri. Ya'ni sotib oldi, demak buyurtma bergan. Demak, faqat Yulduzxonning fikri to'g'ri. Bolalarning koptogi bo'lsagina futbol o'ynay oladilar. Demak, koptog bu yerda bitta ko'prikcha. Futbol bu natija. Fozilbek, ko'chadagi bolalar koptogi yo'q, menimcha ular futbol o'ynamayapti. To'g'ri bu fikr. Ya'ni koptog yo'q, bu futbol o'ynalmaydi degani. Endi mening akamning koptoklari bor, demak hozir akam futbol o'ynayotgan bo'lsa, ya'ni koptok bor, demak futbol o'ynayapti dedi. Bu ham noto'g'ri fikr. Chunki koptokni bor ekanligi bizda futbol o'ynayotganini anglatmaydi. Koptok faqat bitta ko'prikcha. Ya'ni bizda guruch bor, demak osh pishadi desak, bu noto'g'ri bo'lardi, o'shanga o'xshash. Demak, bu yerda faqat Fozilbekning gapi to'g'ri bo'lyapti. Savollarni diqqat bilan o'rgangan bo'lsangiz, tushunmovchilik bo'lgan savollarni belgilab qo'yib, shu savollar bo'yicha murojaat qiling va shu savollarni takrorlab o'rganib oling. Barchangizga tanqidiy fikrlash o'rganishda, o'qish va ishlaringizda omad tilaymiz.